Nimani o'ylaydi ya bu? Xo'sh. Sizlarga bitta narsani ko'rsatay. Qorayib ketyapti telefon ham. Yangi 17 Pro Max bo'lmasam. Bu bunaqadan, bu Gamburgda, Germaniya Gamburgda, bunaqadan Kölnda bor bitta. И Barselonada bor. Köln bilan Barselonada bundan ham katta. Kölndagi endi anu tarixiy anaqaga ega. Shayton bilan anaqa do'g'ir tuzilgan deb anaqa qilishadi uni. Bu ham 1195-yil boshlangan ekan qurilishi anta. U anta borgan hozir o'qib ko'rdim annisini. Mana ayol bilmayman nima qilyapti, mana qaranglar mana. Tagida qo'llar har xil. Qorayib ketyapti. Mana endi yaxshi ko'rsatyapti. Havo ham bulutda, anaqa yomg'ir yog'ib yog'iyapti, cheti yog'olmayapti. Chiqib 7 tami 8 ta anaqa bor ekan bu yoqda. Har xil. Qani mana bitta ham bitta anaqa borda. Yo'q qo'yibdimi? Anta muzeyi bor ekan. Anaqa qilmadim, kirmadim. O, ana смотровая площадка, mana shu yoqqa chiqish 6 yevro ekan, chiqmadim, nima qilaman bu yerda. Sabr tomosha qilmayman, to'g'rimi?